Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti nafaqat O'zbekistonda, balki Markaziy Osiyoda yetakchi oliy ta'lim muassasasi hisoblanadi. O'z faoliyatining ko'p asrlik tarixi davomida universitet ilmiy bilimlarning turli sohalarida butun dunyoda tan olingan muhim yutuqlarga erishdi. Malakali mutaxassislar tayyorladi. Yuqori ilmiy salohiyatga ega bo'lgan O'zbekiston Milliy universiteti ta'limning deyarli barcha fundamental yo'nalishlari bo'yicha O'zbekiston universitetlari uchun respublikadagi tayanch oliy ta'lim muassasasidir. Ayni paytda universitetda 93 ta bakalavriat yo'nalishi, 81 ta magistratura mutaxassisligi bo'yicha 35 mingga yaqin talabalar tahsil olmoqda. Shuningdek, 98 ta doktorantura ixtisosliklari bo'yicha mingdan ortiq yosh tadqiqotchilar ilmiy ish bilan shug'ullanmoqda. Universitetning rivojlantirish strategiyasi klassik an'analarni zamonaviy ta'lim texnologiyalari bilan boyitish g'oyasiga asoslangan. Mazkur strategiya jamiyatimiz iqtisodiy, ilmiy va ijtimoiy yuksalishning yuqori talablarini, shuningdek, mintaqaviy ta'lim xizmatlari bozorini rivojlantirish istiqbollarini belgilab beradi. Universitet tarkibida 17 ta fakultet, 85 dan ortiq kafedra, yarim o'tkazgichlar va mikroelektronika fizikasi ilmiy tadqiqot instituti, biofizika va biokimyo instituti, nanotexnologiyalarni rivojlantirish markazi, akademik litsey, malaka oshirish instituti, Jizzax shahrida universitet filiali, 5 ta o'quv ilmiy eksponant, botanika ilmiy bazasi, ilmiy kutubxona, 10 ta yotoqxona, sport turlariga mo'ljallangan maydonchalar va 2 ta dala amaliyot bazalari mavjud. O'zbekiston Milliy universiteti xalqaro maydonda ham salmoqli yutuqlarga erishib kelmoqda. Xususan, QS xalqaro reyting agentligining fan sohalari reytingi natijalariga ko'ra, Otaxon universitet zamonaviy tillar, matematika, fizika va astronomiya fan yo'nalishlari bo'yicha dunyoning top 500 talik oliy ta'lim muassasalari ro'yxatidan o'rin egalladi. Universitetning 2027 yilgacha mo'ljallangan strategiyasida dunyo ta'lim bozorida raqobatbardoshlikni oshirish bo'yicha zamonaviy ta'lim texnologiyalarini joriy etish, xalqaro reyting ko'rsatkichlarida mustahkam o'rin egallash, ta'lim va fan integratsiyasini ta'minlash, yosh olimlar va iqtidorli talabalarni qo'llab-quvvatlash eng muhim ustuvor yo'nalishlar hisoblanadi. O'zbekiston Milliy universiteti axborot xizmati.